Akalar, bugun 2026-yil 23 avgust kuni, kunga yakshanba, Farg'ona moshina bozoriga yetib keldik. Kimga qanaqa moshinalar kerak, hozir o'zida kommentga yozamiz, qo'ldan kelgancha обзор qilamiz. Bugunni o'zida kamida 50 ta yoki 60 ta video chiqadi. Birinchilardan bo'lib videolar sizda chiqishi uchun подписка bilan laykni bosing, birinchilardan bo'lib sizga chiqadi. Давай, bosinglar. Baraka bo'ldi. 10 900. Yil necha, aka? 25. Zo'r, akalar, 10 925 baraka bo'libdi, 35 ming yurgan. 200 qancha baraka bo'ldi? 17 600. 7600, 18-yil ekan, 96 ming yurgan. Zo'r, aka, buyursin olganga ham, sotganga ham. Shikoladni. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotamiz aka. Ma'lumotni Shu aytib keting, aka. joyida. Aka, assalomu alaykum. Yili 23 24. LTZ pozitsiya. Ha. 44 Aka, buni ming yurgan. Nimasi bor, banki bor aka, 2400 kami bor. 2400 bilan chiqadi. Nomeringizni ayting, aka. 94lik 130 70 00. Tayyor bank. Gap yo'q. Akalar, tayyor bankli. Tayyorga ruxsatlari bor, yangi поколение propani ham bor. Yumshoq balonlar. Gap yo'q, aka. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Aka, ma'lumotni aytib keting. Aka, assalomu alaykum. Charchamasang. Biz, aka, Cherry avtosalondanmiz. O'tgan safar aytuvdingiz. Dilerlarimiz. Sotiladi 400 million so'mga, 480 milliongacha bor. Uchta bu eng maksi 480. Pozitsiyasiga qarab. Pozitsiyasiga qarab o'zgaraveradi. Buni hozir 60 million so'm chegirmasi bor. Avtosalonda. Nomeringizni ayting, aka. 93lik 735 35 99. Gap yo'q, aka. Cherry 8 Pro gibridlarni ko'rdim, aka, скидка da lekin. Gap yo'q, aka. Aloqaga chiqishadi. Kinox ishqibozlari, assalomu alaykum, charchamayapsizmi, aka? Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Ma'lumotni ayting, aka. Ma'lumotlar 21, 472 millionlikdan. Eng full. Тонировка ruxsatnomasi bor, краска si toza, propani bor. Taqalgani? O'zimizni nomer. 20 ekan, shu beramiz, aka. Nomeringizni sunnat. ayting. 91lik 681 28 08. Akajon, gap yo'q. Akalar, Malibudan o'ligi ortiq, ulgurib qolinglar. Bizmi, sotildimi? Assalomu alaykum. Oldik. Qancha sir bo'lmasa, aka? 11 400. Yil nechi? 24. Akalar, 24, 11 400 ga baraka bo'libdi. Ma'lumot oldingizmi yo sotamizmi? Sotildi, aka, 37 ming yurgan, 24, 6 mingga berdi akamga. Zo'r narx, olganga ham, sotganga ham, aka, buyursin. Aka, bozorda bo'lmasa, assalomu alaykum, charchamasdan, aka. Charchamasdan. 23, aka, краска si toza. 10 ming deyapmiz. Avtomat. Avtomat. Yevropa. 100 ming yurgan. 10 mingdan tushib berasiz, aka. 10 mingdan tushib beradi. Taqalganini ayting, aka, narx zo'r bo'lsin. 9,5 atrofi ustirog'iga. Gap yo'q, nomeringizni ayting, aka. 99 232 19 11. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum. Ma'lumotni aytib keting, aka. Bu 45 ming yurgan. Yili? 24. Gazlari bor. Bu nimasi, bu propani bor. Xalq uchun taqalgani qancha beramiz? 11,5dan o'tib Nomeringizni beramiz, ayting. Kelishtirib beraveramiz. 98lik 255 77 11 Gap yarim. yo'q. Gap yo'q, akalar, ulgurib qolinglar. 3600. Yili? 2012. Краска holati? Toza. Nomeringizni ayting. Sotildi. Lekin ichi zo'r ekan mashinani. Akalar, 3600 ga baraka bo'libdi. Zo'r, aka. Aka, ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum. Dark Moon Blue. Yo, kindami bu, aka? 2023 24, 51 ming yurgan, 10 mingga bermadik, propan hamma yo'q. 10 mingga beraverdingizmi? Bermadik. Bermadik. Nomeringizni ayting, aka. 90lik 778 60 50. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, 10 ming ustiga dumalasa berib yuborishadi. Akalar, Equinox eng full. Assalomu alaykum. Charchamasdan. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ma'lumot qanaqa, aka? 2023-yil, тонировка ruxsatnomasi bor, balonlar yangi. Tomlar qoraytirilgan. Tomlar Avtomatga. qoraytirilgan, lyukli o'sha, propani bor. 62 ming yurgan. 62 ming yurgan. Xalq uchun mazza qilib minish uchun, aka, taqalgan ayting. Oxirgi narxi 27 500 deyapmiz, yo'lida qilib kelishtirib Nomeringizni beramiz. ayting. 91lik 683 70 57, 91lik 202 81 43. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, juda ham kamyob hozirgi paytda bunaqa состояние, ulgurib qolinglar. Aka, assalomu alaykum, charchab. Aka, sotamizmi, aka? Ma'lumotlarni ayting, aka. 22, 9 ming yurgan. Ya, nahot shunaqasi qolganmi, aka? Ha, shu bitta bizda bor. Xalq uchun taqalgani qancha beramiz, aka? Oxiri 10 200 ga beraman. Nomeringizni ayting. 99lik 39 15 71. Akalar, to'rtinchi pozitsiya, ulgurib qolinglar, bunaqasi yo'q, aka. Bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum, charchamasdan, aka. Alaykum assalom. Sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotlarni ayting, aka. Ma'lumotlari yili 24, Dongfeng 508, 210 ming yurgani, lekin bir salondan ko'rsangiz, rus 20 ming, odamlar 30 ming пробег 20 ming, beryapti. 30 ming yurgan. Eng full ekan, Puli panorama. arzon. Taqalgan Bozorda oxiri. 17,5 ming deyapmiz, sizni klientlaringizga 15 900 ga beraveramiz. Nomeringizni ayting, aka. 91lik 159 05 50. Sizni klientlaringizga. Gap yo'q, akalar, 15 900 ga ulgurib qolinglar. Aka, sotamizmi buni? Assalomu alaykum, charchab. Oldik, oldik. Qancha sir bo'lmasa? 2700 ga oldik. Yil nechi? Ikkita joyida пятно si bor. Zo'r narx olibsizlar. Akalar, puli o'zi bilan ketyapti. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi? 3750. Yil nechi? Yili 12 toza. Zo'r akalar, Matizni puliga baraka bo'libdi aka. Gap yo'q. Aka, sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum. Sotamiz. Ma'lumotni ayting, aka. Ma'lumot 2001. Kraskasi bitta bor. Xalq uchun, aka, taqalganini ayting, unaqa narx bozorda bo'lmasa. 1600 ga berib yuboraman. Nomeringizni ayting, aka. 8 207 46 46. Qachon bozoringiz bersin. Matizlar ham bor, o'yma-o'yga ham chiqaradi. Gap yo'q. 500 600 bilan chiqaradi. Gap yo'q, aka. Akalar, ulgurib qolamiz. Aka, assalomu alaykum. Sotamizmi, aka? Charchamayapsizmi? Ha, sotamiz, aka. Ma'lumot Sotgan olib ayting. chiqamiz. 24 36 ming yurgan. Kraska? Toza. Metanlari bor, yangi? Propani bor. Taqalgan xalq uchun qancha beramiz? 11 mingga beramiz. Nomeringizni ayting. 93 646 07 70. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, narx sezilarli darajada tushibdi Cobaltda, ulgurib qolinglar. Akalar, необычный rangda ekan Tikko. Assalomu alaykum. Sotamizmi, tog'a? Yo'q, sotmadi. Sotamizmi axir Ha, deyman. sotamiz, Ma'lumotni sotamiz. ayting. 2001, propan dokumentlarni. Kraska bu sepilganmi? Sepilgan, bor kraska. O'zi ashna свет u sepilgan. Xalq uchun qancha beramiz? 15 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 90 531 91 01. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotamizmi, aka? Sotdi, aka. Qancha esir bo'lmasa? 1400 ga sotib Yil nechi? 2001. Zo'r narx, aka, buyursin. Aka, assalomu alaykum. Ma'lumotlarni ayting. 2025 yil 20 yurgan. Tracker Premier Plus. Ha, Eng fulli, eng fulli. Salon holati ham qimmat nakitkalar qo'yibsiz, aka. Qimmat nakitkalar, чехол poliklari bor. Подножка lari bor, aka, kraskalari toza. Qancha beramiz? 16,5 mingga beramiz. Реальный. 90 582 29 22. Реальный 16,5. Gap yo'q, aka. Akalar, ulgurib qolinglar, 16 500 arzon narx. Damas ishqibozlariga, aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Aka, bitta narx ayting, umuman Aka, unaqa narx 1200 bo'lmasin. dollar. Nomeringizni ayting. 90 162 04 03. Yil necha, aka? 2002. Akalar, ulgurib qolinglar, aka, gap yo'q. Akalar, metanlarigacha tayyor ekan. Assalomu alaykum. 4,5ga, 4,5. Yil nechi? Assalomu alaykum. 2000 nechi? 16. 2016. 115. 115, zo'r narx buyursin, akalar, ikki dona пятно chasi bor ekan. Sotiladimi bu? Assalomu alaykum. Ma'lumotga yetib keting. 2003-yil. Yazga dokumenti bor, 2000 dollar kam bor ekan. Nomeringizni ayting. 88lik 027 43 00. Gap yo'q. Aka, assalomu alaykum. Charchaman. Aka, sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotga yetib keting, aka. 2015 yil, zavod avtomat, 3 pozitsiya, yevro. Xo'p, motor, коробка, ходовой larda ishi yo'q. 257 ming kilometr yurgan. Kraska holati nechi foiz? Kraska kapotda bor, uchta detalda, ikkala orqa qanotida. Uchta detalda 15-20% bor ekan, aka. Shunaqa, 20%. Taqalgani xalq uchun, maza qilib minish uchun. 4700. Nomeringizni ayting, aka. 97lik 335 91 00. Akajon, bozoringiz bersin. Akalar, avtomat коробка ga ulgurib qolinglar. Aka, sotildimi bu? Assalomu alaykum. Qancha esir bo'lmasa, aka? 2000. Yil nechi? 4. 2004. Damas 2 qilingan. Gap yo'q, akalar, 2000 ga sotilibdi. Ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. 14 187 ming yurgan. Taqalgani qanchaga beramiz? 3,5 qilishni bermay 37 ga beramiz. Nomeringizni ayting. 99lik 922 214. Kraska foizi? Bitta qanot eshitadi, пятно si bor. 10% emas ekanda. Gap yo'q, akalar, ulgurib qolamiz. Sotildi. Assalomu alaykum, charchamayapsiz. Foyda bersa beramiz. 2013 205 88lar 696 93 93. Gap yo'q, akajon. Akalar, Rishtonni mashinasi, ulgurib qolinglar. Akajon, assalomu alaykum, charchamayapsiz. Qanchaga sotildi, aka? Yo sotamizmi? Xo'p, 4700 ga sotdik akalarimizga. Uchinchi pozitsiya, avtomat коробка. Yil nechi, aka? 10, bitta qanotda kraskasi bor. Zo'r narx, kim olgan bo'lsa ham, aka, buyursin. Akalar, Spark puliga baraka bo'libdi. Aka, sotildimi, sotam? Assalomu alaykum. Qanchaga baraka bo'ldi? 6200. Zo'r narx. Akalar, Spark puliga baraka bo'libdi 2020. Aka, qanchaga sotildi, sir bo'lmasa? Assalomu alaykum, charchamayapsiz. Assalomu alaykum. 11 11 600 ga. Yil nechi? 24. 24, 6 pozitsiya. Zo'r narx, aka, buyursin. Akalar, 11 600 ga sotilibdi 6 pozitsiya. Aka, sotamizmi? Ma'lumotni aytib keting. Assalomu alaykum, charchamayapsiz, aka. 2020, aka. Aha. 187 ming yurgan. Kraska holati qanaqa? Toza, aka. Taqalgan oxiri qanchaga beramiz? 10 bo'lsa beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 93lik 371 05 85. Akajon, bozoringiz bersin. Akajon, assalomu alaykum. Sotamizmi buni, aka? Sotamiz, aka. Ayting, aka, bitta zo'r narx ayting, aka. Aka, Bunaqa bozorda 2011, bo'lmasa. Motor, ходовой lar чётко bo'lgan, 4600 dan kichik o'tib beramiz, aka. Bu yil nechi, aka? 11. 11, aka. Lasetti Gentra qilingan. Avtomat коробка, 3 pozitsiya. Nomeringizni ayting. 91 123 79 99. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Pro, assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi, aka? 10 900. 10 900 ga. Yurgani qancha? Gap yo'q, 35 ming. Alaykum, sotamizmi? Ma'lumotni aytib keting, aka. Assalomu alaykum. Bu tayyor kreditli, aka, 1,5 ming puli bor odamga berib yuboramiz. Nomeringizni ayting. 97 555 66 60. Oylik to'lovi qancha, aka? 4 milliondan. Gap yo'q, akalar, ulgurib qolinglar. Aka, qancha baraka bo'ldi, aytib keting. Assalomu alaykum. 8300 ga sotdik, aka. Yili nechi? Yili 2020, aka. 2020, 8300 ga, aka, barakasini bersin. Sotamizmi, aka? Ma'lumotni aytib keting, aka. Hop, 2011-yil. Hop, 1.6 lyuks konditsioner. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani 940 ming. Краска holati? Bir 20%cha краска si bor. Taqalgani xalq uchun maza qilib. 3,5 ga. Nomeringizni ayting, aka. Hop, 99 033 19 89. Akajon, bozoringiz bersin, akalar. Istarali mashinaga ulgurib qolinglar, ichi ham chiroyli holatda ekan. Assalomu alaykum, charchamayapsan, aka? Sog'ingiz yaxshimi, birdan Aka, 1.8 motor. Shunaqa narx ayting, aka, bo'lmasin bozorda taqalganini ayting, aka. 4,5. Nomeringizni ayting. 91 129 18 17. Yil necha, aka? 11. 11, mexanika, краска holati? Kalinkada va xolos. Gap yo'q, akalar, bitta kalinkada. Sotildimi, sotamizmi? Assalomu alaykum, ayting ma'lumot, sotaveramiz. 2003, полный шумка, 130% краска si bor, aka. Shunaqa narx ayting, aka, taqalganini. Aka, 17 ga beramiz oxiri, aka. Nomeringizni ayting. Pullar 97 210 10 90. Gap yo'q, akajon, bozoringiz bersin. Akajon, assalomu alaykum, sotamizmi, aka? Sotamiz. Ma'lumotni aytib keting. 23. Kia Sorento. Sorento, toza, 50 ming yurgan. Xalq uchun maza qilib minish uchun. 36 mingdan o'tib beramiz. Nomeringizni ayting. Puli 99 492 68 61. Gap yo'q, aka. 19, mexanika. 9, mexanika, 135 ming yurgan. Taqalgan. 6700 dan tushib beramiz. Nomeringizni ayting, aka. 97 356 99 77. Akajon, bozoringiz bersin, akalar, 6700 ga kelishiladi.